tashqi fasadni nima qilaman deyotgan akalarga marmarino xonadonni ichki ko'rinishi mana shu holatda xuddi marmar toshdan qurilganga o'xshaydi. O'zimizga ham ertaga javob berishimiz ham kerak, ilojini boricha narxiga qaramasdan mahsulotni sifatiga ko'proq e'tibor beramiz. Xudo xolasa muammo bo'lgan yo'q shu paytgacha. 2014 yildan beri mana shu sohani ichida yuramiz. 10 yil bo'libdi. Xo'p, narx qanaqa buni? Mana shunaqa sifatda chiqyapti. Ichkaridan menimcha ko'proq yaltirilyapti, tashqarida quyosh boshqacha turibdi-da. Chiroyli chiqdi. Uyni proyekt ham o'zi boshqacha go'zal chiqdi. Lekin proyekt ochib beradigan narsa bitta tashqi fasadga ishlatilgan narsalar. 500 kvadrat 20 kunda bitiradigan joy bor, keyin 1 oyda bitadigan joy bor-da, o'shansiga qarab turib narx o'zgarishi mumkin. Tushunarli. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, bugun biz Toshkentga kelganmiz. Tashqi fasadni nima qilaman deyotgan akalarga marmarino. Bu ham tez, ham narxi ham ancha arzon bo'lib qoldi. Turib berishi ham zo'r bo'lib qoldi. Garantiya necha ustaki? Garantiya 10 yil, xudo xolasa. 10 yil. 10 yil. 10 yil. Sho'r chiqib ketsa, nimadir bo'lib shikast yetsa javob berishmaydi, lekin mana shu turgan joyda menlar ko'chib ketsa, kelib shunday qilib berasizlar-a. Xudo xolasa. U bunaqasidan muammo bo'lmaydi. O'zi kelgan joyimizda sho'rlash holatlari, anaqa zaxlab ko'chib ketish holatlari kuzatilyapti. O'shanaqa oldini olib ketamiz-da. Ko'rib. Ximikatlari bor. Ximikatlari bor, izolyatsiyasi bor, izolyatsiyasini. Aslan sokildan yarim metr masofada o'sha joylari ko'chadi-da. Ha-ha. O'sha sokil yuvishadi ishlanganda suv sepib. Karcherda suv sepganda pastyani qop ketadi. Qishda ko'proq haligi yomg'ir yog'ib, shu pastlari anaqa bo'lib ketishi mumkin. Hozir bu ko'chib ketishi mumkin. Marmarino bu? Marmarino bu. Marmarino bu xuddi marvarit, marvarit tosh bo'ladi. Ana shu marvaritga o'xshab turibdi buni, bilesiz. Juda boshqacha yaltirlab, go'zal turibdi. Buni ustidan yana bir narsa surtilganmi? Buni ustidan jemchuk surtilgan, kislovoy. Jemchuk. Silikoldi jemchukidan surtilgan. Travertinimiz moviydan, moviyni hamma biladi. Moviydan ishlatilgan. Ustiga silikoldi jemchukidan ishlatganmiz. Silikoldi ham biladi hamma, baquvvatroq. Keyin o'zi firmani o'zi ham 100% javob beradi. Ko'proq endi biz o'zimizga ham ertaga javob berishimiz ham kerak, ilojini boricha narxiga qaramasdan mahsulotni sifatiga ko'proq e'tibor beramiz. Xudo xolasa, muammo bo'lgan yo'q shu paytgacha. 2014 yildan beri mana shu sohani ichida yuramiz. 10 yil bo'libdi. Xo'p, narxi qanaqa buni? Narxi 10 dollardan. Narxi marmarinolarimiz 10 dollardan. Endi joyiga qarab u ham haligi bir xilgi joylar bor. 12 dollarlik joylari ham bor, mana bu tiyagalari ko'p. 500 kvadrat 20 kunda bitiradigan joy bor, keyin 1 oyda bitadigan joy bor-da, o'shansiga qarab turib narx o'zgarishi mumkin. Tushunarli. Eng arzon narx qanchadan boshlanadi? Travertindiki. Travertindiki eng arzon narxi 90 ming so'mdan, so'mga aytganimizda 90 ming so'mdan bo'ladi. U ham haligi, u ham 2 siloyli. 2 siloyli o'zi aslida, sal oddiyroq, keyin o'zi arzonroq bizning joyimizga unaqa qimmat narsa kerak emas. Arzonroq variantida qilib beringlar degan joylari yo'q, shunaqalari bor. Xudo xolasa, u ham lekin unaqa haligi arzon narsa ishlatilib, nima bo'lmaydi, просто ishida baribir sal oddiyroq bo'ladi. Yaxshi, hozir endi ichkariga kiramiz, ichkarida ham qo'shimcha ma'lumotlar beramiz. Ketdi. Xonadonning ichki ko'rinishi mana shu holatda. Xuddi marmar toshdan qurilganga o'xshaydi-ku, Baxtiyor aka. Assalomu alaykum. Yaxshisiz, sizsiz. Rahmat, xudoga shukr. Shizor aka, bu qancha bo'ldi bu bitganiga bu joyda? 10 kuncha bo'ldi, mana toshi boshlandi endi poldagi. Ha, endi pastini qilishyaptik. Pastini qilyapmiz endi. Turishini qaranglar, вообще zo'r. Qanaqa turlari bor? Qaydan qaygacha ishlaymiz? Nima qilish kerak? Siz telefon qilsa, masalan tushuntirib berasiz, lekin videoda ham bir qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa yaxshi bo'lardi. Xudo xolasa, bu joyimiz Toshkentda TTZda joylashgan. Bu xonadonimiz O'zbekiston bo'yicha ishlaymiz hamma joyda. Esingizga olib ham chiqamiz. Hozir bunimiz marmarino fason. O'sha turlari ko'p. O'sha bu oq rangda marmarino fason, o'sha muz ranglarimiz bor, 3D fasonlarimiz bor. O'ta chiroyli chiqibdi fasad. Sekin tashqaridan meni bir boshdan ko'rsataylik bo'lmasam. Buni narxi qanchadan boshlanadi? Buni narxi usta jemchukli bo'lgan buniki 10 dollardan boshlanadi buni. Joyiga qarab bu ham. Endi ustidagi ishlatiladigan anaqa jemchugi atachentosi bor, atachentoli sal qimmatroq bo'ladi. Lekin ko'rinishlari bir xil. Bu tashqari turishini qaranglar, yaltirlashini. Juda chiroyli turibdi.
Bugün ham hava bulutu. Bir bitta joyda video olyapman. Aynan fasad yaltirashini ko'rsa, hava bulutda borsam, har kuni chiqib turgan quyosh. Xullas, mana shunaqa holatda. $10 boshlanyaptimi bu? $10 boshlanyapti. Usta haqqi, mehnati hammasi ichida, materialni ichida. Zo'r. Nech kvadratli joy bu joy? 500 kvadrat chiqdi-da. 500 kvadrat, 2 qavatli bino ekan. İçi yu taşkısı bu 500 kvadrat. Neç siloy buladı? Oş, birinci siloy gruntovka, adı yetti gəbir gruntovka. İki siloy travertin, iki siloy jemçuk. Tiyagalar çi? Tiyagalar gipsdan bugün, tiyagalar yam iki siloydan buladı üstü travertini. Tiyagalar qanchadan çıxadı? Tiyagalarda, yani tiyagacın uzun nomerini qaldırıp yetəmiz. Uzlar bilan gəpiş varışadı. Sizler fakat fasad, ha, da? Fasad. Endi ustanovkasiga kelganda ustanovkasini o'zimiz qilib ketaveramiz lekin. Buni qilib berasizlarmi? Endi buni katta kichikligiga qarab, o'sha joyiga qarab kelishlardi bu tiyagan ustanovkasi. Xullas. Asl hozir $10 boshlanadiganmiz, bu nimaning narxi? Marmarinning narxi. Marmarinning narxi. Tushunarli. O'shani aniqlashtirib olish kerak-da. Kimdir fasad deganda hamma narsasi bilan aytadi. Narxni ichiga tiqib. Yana kimdir alohida-alohida aytadi. Xo'p. Mana xizmatlarda ham uyushtirib berishadi ustalarini. Hop, patologda ham uyushtirib olamiz maka. Patologda ham uyushtirib olamiz. Bu yerda alkafon bo'lgan, bu yerda alkafon, tunikafon, hamma xizmatlar bor. Bor-a? Hop. Alkafonning kvadrati qanchadan boshlanadi? Alkafonniki $27. Endi anaqasiga qarab, buni ham turiga qarab. Ha, turiga qarab, qalinligiga qarab. Polcha. Polimiz $10. Endi bu sal aniq maydaligi uchun uy egasini o'zi shuni xoladi. Buniki sal qimmatroq. Mana bu toshni har bittasini charxlab chiqiladi. Buni hisobiga. Bu mana qada granit toshda, to'g'rimi bu? Marmar tosh. Marmar, a? Marmar. Ajoyib. Burchatka emas, beton emas-da bu? Yo, yo, yo. $10 boshlanadi mana shu turishi. Buniki $10 boshlanadi. Zo'r. Hop, akalar aloqaga chiqib o'rasizlar. Brigadadan muammo yo'g'a? Yo, brigadadan muammo yo'q, cheklanmagan odamlar. Xo'lasan. Mana shunaqa sifatda chiqyapti. Ichkaridan menimcha ko'proq yaltirayapti. Tashqarida quyosh boshqacha turibdi-da. Chiroyli chiqdi. Uyning proyekti ham o'zi boshqacha. Go'zal chiqdi. Lekin proyekt ochib beradigan narsa bu tashqi fasadga ishlatilgan narsalar. Bunda hamma detal alohida-alohida zo'r bo'lib ko'rinib turibdi. Havas qilib yurganlar bitta like bosamiz. Abone olup koyuş, esten çıkmasın. Aynen bana şuna kadar. Fasadka, travertin dislami, marmarino, dikaproya mı bari? Ha, dikaproya mı bari? Dikaproya yerlerden bari. Şuna kadar hizmetler yani geliyor. Travertin boyunca liboy fason, 2014 yıldan beri şu sahanı içindemiz. Travertin sahası boyunca, lakin fasad sahası boyunca. Umumun mamma yok. Liboy fason. Bu nakışlar içi de getirdi mi? Hemen, bunlar içi de getirdi. Manolar içi. Bunlar Allah'a kadar dizi. Ha, bunlar. Zor. Xohlagan naqsh chiqarib beraveramiz ama. Xohlagan naqshini chiqarib beraveramiz. Mana bu lar bular bilan bu yog'i unaqasida uzoq bo'lgan boshqacha ajira-bajira bo'lib turibdi. Juda go'zal. Baxtiyor aka, Zo'r aka. Ishga gap yo'q. Xudo xolisa zakaz chiqadi, aloqaga chiqishadi. Hammasini tushuntirib, chiroyli qilib beraverasiz. Xo'p, endi mana bu so'mda ham gapir degan joyda bor. Eng arzon travertinimiz qanchadan boshlanadi? Eng arzoni 90 ming so'mdan boshlanadi. 90 ming so'mdan ichidan, ha. Hamma narsasi ichida mahsulotlari. Endi uni ham joyiga qarab sal uzoqroq joy bo'lsa, O'zbekiston chekkaroq joy bo'lsa, narx o'zgarishi mumkin, lekin Toshkent vodiy bo'yicha lekin o'sha 90 ming so'mda ichiga ketadi. Samarqand, shu yaqinroq, Toshkentga yaqinroq joylar bo'lsa. Endi Qoraqalpog'iston, Surxondaryo, Qashqadaryo, Xorazm tomonlar bo'lsa, sal o'zgarishi mumkin yo'lning uzoqligi hisobiga. Tushunarli. Mana shunaqa gap ekan, aloqaga chiqib o'rasizlar.